Assalomu alaykum, hurmatli o'zbek video ko'ruvchilari. Umidki sihat va salomat bo'lsanglar. Hurmatli azizlarim, hozirgi xususan yosh toifaga otalar bo'lsin, ustozlar bo'lsin, kattalar bo'lsin, shu mehti barobar qayerda urishini o'rgatmaydilar, ko'rsatmaydilar deganday. Masalan, qanday? Britaniyada bir joyda, Inglistonda katta bir kishi yuklarni yuklab, boshqa qilib yana harakat qilaman deb 3 kun qolganda ko'rdilarki, 4 mashinada bittasi ishlamayotibdi. Bittasi ishlamayotgandan keyin ustozlar chopdilar, muhandislar hammasi bordiki, nima uchun bu mashina ishlamaydi, u keldi, bu keldi, nomumkin hech kim topa olmadilar. Voy, u yuklangan, muncha odam bor, muncha mota yuklandi, muncha boshqa qildi, qanday qilamiz degani, nima qildilar? Hurmatli azizlarim, bir qadim bobo bor ekan, shu kishida ko'p yil ishlagan, xibrasi bor, fikrasi bor, hamma zotni bilaykan, borib aytibdilar, o'sha kishini olib kelinglar, o'sha kishi bo'yat bizaga o'rgatsin deb. Kelib ko'rdi, aylandi, zot qildi, keldidan bordi, mashinni chiqardi, ko'rdi u tarafini, bu tarafini, oxirida ham ko'rdiki, bir joyda faqat bittagina mexini mixni chiqarib turib, yaxshilab bir mixni qoqdida, so'ng ketdi, ko'rdilarki, mashina cho'ron bo'ldi. Bobo borgandan keyin uydan bo'laga fatura yuboribdi. Fatura qancha? Masalan, 10,000 dollar. Bular hayron qolibdilar, yonimizda hamma joyda ko'rding, bobo sizni qoqqaning bittagina mix edi. Bir mixni urganingizda siz 10,000 olasizmi? Bizga tafosilini aytib bering desa, bobo aytdi deydiki, man mixni joyini qayerga urilayotganini topganim 9,999 dollar, mixni urganim 1 dollar. Ya'ni shunday, har hayotda sizga mushkulotingiz bor, meni mushkulotim bor, yoshlar qaysi yo'lga ketishini, qaysi ishga kirishini hech zotini bilmayotibdi. Bunday odamlarga bizlar, ustozlar, kattalar, otalar, o'g'lim, shogirdim, ukam, kegining mixti mana bunday qilib ur deb bir yo'lga solib ketsa, inshaalloh u javonlarni kelajagi bir porloq bo'lib, vatan uchun, xonadon uchun, o'zlari uchun bir foydali, aqlli inson bo'ladi. Allohim hammamizga tinchlik, amonlik berib, mixti to'ppa to'g'ri joyiga urishdi. Hammamizga Alloh nasib aylasin. Sog'u amon bo'ling, hurmatli azizlarim.